Hop zikir demek manasidagi astagfirullohni fazli hammasini aytdik. Shu bilan birga mashoyixlarimiz aytadiki, ana o'sha tavba qilib shayxdan zikr o'rgangan odam doim tahoratli yurishni o'ziga lozim tutsin. O'zi bu bor narsa, lekin shu ruhiy tarbiya ilmida alohida ta'kidlanadi. Doim tahoratli yursin. Ertalab turib, bomdodga tahorat qildimi? Qachondir tahorati ketdi. Yana darhol qilsin. Yana ketsa, yana qilsin. Shunda umri doim poklik bilan o'tadi. Haligi astag'firulloh deyotganini tahoratsiz aytsa savobi oz bo'ladi. Tahoratli aytsa savobi ko'p bo'ladi. Qur'on tilovati ham shu. Boshqa zikrlar ham shu. Boshqa ishlar ham shu. Tahoratli yurishni o'zi ham savob. Shuning uchun ko'pchilik buni bilib qilib yuradi, lekin hozir eshitayotganlarga aytamizki, keringlar bugundan, hozirdan boshlab mana shuni o'zimizga vazifa qilib olaylik. Qachon tahoratimiz ketsa, darhol orqasidan tahorat olaylik va ha, kecha bugun aytganimizdek, astag'firullohni ixlos bilan aytib boraylik.